Amalga oshirmoqchi. Ishora bor, uzatma ham bor. Zarba! Gol! 42-daqiqada Albasete hisobni ochyapti. O! To'p yetkazib berildi. Jarima maydonchasiga qanday seyv! Va hisob tenglashyapti Real Madrid. Mastantuono! Hilga to'pni yetkazib berdi va Medinani o'zi qaytardi to'pni. Darvozaga yo'llash mumkin. Gol! 82-daqiqada. Hafta mana sizga maydonga chiqqan futbolchilar. Medina o'yinning asosiy vaqtiga zarba, gol! Gonzalo Garcia uyg'ondi. Butun o'yin davomida o'zini izlab yurgan Gonzalo, to'pni izlab yurgan Gonzalo nihoyat topishdi to'p bilan. Joyidan Hafta Betankor. Voy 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 voy! Voy mana sizga yakun, voy mana sizga kulminatsiya! Nimalar qilib tashladi Betankor Hafta?